بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى شكرنا لرمز بولسن رسول مز عليه الصلاة والسلام جا درود صلوات لرمز بولسن عزيز لر سيز بلن بز مسلمان مؤمن بولب يرالدك va Alloh azza va jallaning bir borligiga payg'ambarimiz alayhi salot va salamning payg'ambar ekanligiga iymon keltirdik va bu iymonimizni tasdiqi olaroq biz ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu degan kalimani ko'p aytamiz. Mana shu kalima azizlar bu bizning musulmon ekanligimizni isbot qilayotgan buyuk bir kalimadir. Guvohlikdir, shahodatdir. Lekin mana shu narsa ham azizlar dil ila, qalb ila chiqishligi kerak. Ashhadu alla ilaha illalloh. Guvohlik beramanki Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Allohdan boshqa iloh yo'qligiga guvohlik beryapsiz. Allohni bor birligiga, Allohni haq ekanligiga iymon keltiryapmiz. Ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu degan kalimani ko'p aytamiz. Mana shu kalimani aytayotganda mu'min bir qalbiga qarab qo'yish kerak ekan. Rasulimiz alayhi salatu vasallam Allohning bizga yuborgan buyuk elchisi payg'ambari ekanligini tasdiqlayotganimizda, u zotning nomini tilga olganimizda bizda qanday o'zgarish bo'lyapti? Sahobalar kabi qalbimiz titrab, vujudimiz qaltirab, u zotni sog'inyapmizmi? Hazrati Bilol radhiyallohu anhu, birinchi muazzin birinchi bo'lib Ka'ba ustiga chiqib azon aytishlikka musharraf bo'lgan, asli qora tanlik bo'lgan, Habashistonlik bo'lgan Bilol Habash radhiyallohu anhu tarixda birinchi muazzin nomi bilan saqlanib qolgan. Va shuning bilan birga Hazrati Bilol radhiyallohu anhu Alloh haqqo azza va jallaning buyuk rasuli bo'lgan payg'ambarimiz alayhi salot va salamga muhabbat qilishlikda ham bizga namuna bo'ldilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam olamdan o'tgandan keyin Hazrati Bilol radhiyallohu anhu bir necha kun azon aytib yurdilar. Ammo keyin azon ayta olmay qoldi. Sababi u ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu kalimasiga kelganda Muhammad deganda sallallohu alayhi vasallam ko'ziga yosh kelib ovozlari bo'g'ziga tiqilib qolardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning muborak suratlari, siyratlari ko'rinar, u zot bilan suhbatlashgan suhbatlari xayoliga kelar. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu azon ayta olmay qoldi. Bunga toqat qila olmay qoldi. Ko'chalarda yura olmay qoldi. Qayerga qarasa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ko'rinar, u zotni izlari, u zotning muborak hidlarini qumsar. Oxir oqibat Hazrati Bilol radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'dan ruxsat so'rab Shomi Sharifga chiqib ketdilar. Avvaliga Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ruxsat bermadilar. Ya Bilol shu yerda turging dedilar. Lekin Hazrati Bilol radhiyallohu anhu siz meni qullikdan sotib olib ozod qilgansiz. Agar bu ishni o'zingiz uchun qilgan bo'lsangiz unda qolay, lekin Alloh uchun qilgan bo'lsangiz unga menga ruxsat bering dedilar. Noiloj qolgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'sha mahalda Amir al-Mu'minin xalifa bo'lib turuvdilar, ruxsat berdilar, Hazrati Bilol Shomi Sharifga ketdilar. Shomi Sharifga borib Hazrati Bilol radhiyallohu anhu dini diyonatni ta'limini berdi va mana shu joyda oila qurib uylandilar. Kunlardan bir kuni Hazrati Bilol radhiyallohu anhu uxlab yotgan edilar, kechqurun yarim tunda birdan uyg'ondilar-da yig'lab yubordilar. Oldalarda yotgan ayollari hayron bo'lib, "Ya Bilol, nima bo'ldi?" dedilar. Shunda, "Men tushimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'ribman," dedilar. Azizlar, tushingizda Rasulimiz alayhi salatu va sallamni ko'rganmisiz? Ko'rganingizda mana shunday yig'laganmisiz? Agar shunday qilgan bo'lsangiz, sizda Hazrati Bilol radhiyallohu anhuning qalbidagi muhabbatdan bir nasiba bor ekan, Alloh ziyoda qilsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar-ki, kim meni tushida ko'rsa u haq ko'ribdi deganlar. Chunki shayton hech qachon payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning ko'rinishlariga kira olmas ekan. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni tushlarda ko'rganligi uchun yig'ladilar va birdan payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni eslab qoldilar. U zot yurgan yo'llarni ko'rgisi keldilar, Madinai Munavvaraga ketdilar.
Madinaga borganlarda sahobalarni qanchalar ko'rdilar. Hammalari Hazrati Bilol radhiyallohu anhuni ko'rganda beixtiyor payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eslardilar. Abu Bakr Siddiq ko'rdilar, ko'rishib aytdilarki, "Yo Bilol, bir ozon aytib berging" dedilar. Uzr so'radilar. "Ayta olmayman" dedilar. "Nega ayta olmaysan?" "Ayta olmayman, ming bor uzr" dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ko'rib qoldilar. "Ya Bilol, bir ozon aytging" dedilar. Hazrat Bilol radhiyallohu anhu Hazrat Umar radhiyallohu anhuga ham uzr aytdilar. "Ayta olmayman" dedilar. "Qanday qilib aytaman? Axir men har doim ozon aytgandan keyin namozga deb chaqirardim. Qani Rasulim alayhisolatu vasallam qanday aytay?" deb yig'lab yubordilar. Hammaning ko'ziga yosh keldi. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning nabiralari Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhumolar ham uchrab qoldilar. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu oldilariga kelib ko'risharkan, "Yo Bilol, bir ozon aytib bermaysizmi?" dedilar. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu yuzlarida Rasulimiz alayhisolatu vasallamning chizgilari bo'lgan, bir paytlar boshini silab erkalatgan, suyib-suyib o'pilgan bu yuzlarga qararkan, ularni so'zlarini qaytarishlikni o'zlariga loyiq tutmadilar-da Hazrati Bilol radhiyallohu anhu yuqoriga chiqib ozon aytdi. Azizlar, tarixchilar aytadiki, Hazrati Bilol radhiyallohu anhu ozon aytgan mahalda hamma uylardan yugurib chiqdilar. Bir-birlariga hatto Rasulimiz alayhisolatu vasallam tirilib ketdilarmi degan gaplarni ham aytib yubordilar. Chunki Hazrati Bilol radhiyallohu anhuning ozonlari hammaga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eslatib yuborgan edi. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu o'zining mayin, yoqimli ovozi ila "Allohu akbar, Allohu akbar, ashhadu alla ilaha illalloh, ashhadu alla ilaha illalloh" deb ozonda aytar ekan, butun Madinaga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning muborak suratlarini ko'rsatadigan darajada xotira paydo qildi. Hamma Madina ahlini ko'zlaridan beixtiyor Rasulimiz alayhisolatu vasallamning muborak suratlari ko'rina boshladi. Ammo Hazrati Bilol radhiyallohu anhu "Ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu" kalimasiga kelganda yana aytolmay qoldi. Ovozlari bo'g'ziga tiqilib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning nomlarini aytayotganda o'tirib qoldi. Beixtiyor ozon to'xtab qoldi. Pastda turgan hamma odamlar Hazrati Bilolni bu holidan ta'sirlanib yig'ladilar. Sahobalar aytadilarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallam olamdan o'tganda yig'lagandagi kabi yig'i mana shu Hazrati Bilol radhiyallohu anhu ozon aytganda yana takrorlandi dedilar. Hamma yig'ladilar. Butun Madina ahli payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eslab ko'zlariga yosh oldilar. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu Rasulimiz alayhisolatu vasallam ismlarini ayta olishlikka toqati yetolmay qoldi. Muhabbatidan xotirasi bunga hech imkoniyat bermadi. Bu tarixiy bir voqea bo'lib qoldi. Madina ahli yana bir karra Rasulimiz alayhisolatu vasallamni esladilar. Shunday ekan azizlar, har bir kalimani aytayotganimizda, ayniqsa Rasulimiz alayhisolatu vasallam ismlarini aytayotganimizda u zoti barakotni qalbimizni tub-tubida joylanib turganligini his qilib aytmoqligimiz kerak. Ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu sallallohu alayhi va sallam. Hammalarimizni u zotni muhabbatidan bebahra qilmasin. Sahobalarda bor bo'lgan, Hazrati Bilol radhiyallohu anhu da bor bo'lgan muhabbatlardan bizga ham Alloh qalbimizga joylashini o'z